Mana bu tabiatni qaraganingizda boru, mazza qilasiz, ishoning. Haqiqiy tabiat, haqiqiy кислородный zona, dam olish uchun Xumson baribir yaxshi joy. Sizlar uchun avgust oyini oxirigacha ham ish kunlariga 800 mingdan shu joyga gaplashib qo'ydim. Basseynni qarang, hovlini qarang, nihoyatda go'zal. 8 sotuk emas, bir 10 sotokka tushgan dachamizni hozir sharoitni birma bir ko'rsataman. Ho'p, bu yerda stolniy tennis bor, sharoitlari yaxshi. Hovlini atmosferasini qarang, basseynimiz juda yaxshi. Bolalar cho'milsa ham bu tomonda kichkina joyi bor. Mana kattagina, bemalol mana bu yerda ham cho'milsa bo'ladi. Ho'p, bu yerda o'tirishni stol, stul, saunasi bor, bu yerda зимний кухня si bor. Sharoitlari juda yaxshi, bemalol mazza qilib dam. Jiyanim, qalaysan? Qozon o'choqli bor bu yerda. Yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Aldamayapsanmi klientlarni? Xo'p, tapcham bor bu yerda. Sharoit juda yaxshi. Bemalol kelib dam olsanglar bo'ladi. Eglarni ham muomalasi juda yaxshi. Mana спальный larini ko'rishingiz mumkin. Shinamgina yaxshi joy. Kelib mazza qilib dam olasizlar. Xudo xohlasa, uyaltirmaydi joyimizni. To'g'rimi, jiyanim? Bo'ldi. Pastdagilar nomerini qoldiraman. Bemalol telefon qilib bog'lansanglar bo'ladi.